u odamlar odamlar ollohga kufr keltirish o'rniga bir yer yuzini aylanib ko'rishmaydimi oldingi qavmlar qayerdan kelib qayoqqa ketdi oqibati nima bo'ldi ko'rishsin o'sha qavmlar şey bulardan ko'ra baquvvat bulardan ko'ra ko'proq narsaga erishgan edi lekin ularning topgan tutgani egallagan narsalari ularni ularni allohning azobidan qutqaraolmadi qarang ularga payg'ambarlar kelgan paytda ular o'zlaridagi ilmlari bilan hovliqishdi nima degani o'sha payg'ambarlar kelgan paytda ham qarang u payg'ambarlar dinni shariatni gapirsa bularda dunyo ilmi baland edigan qavmlarda texnika hozirgi til bilan aytganda harbiy va boshqa sohalardagi ilmlar mana bu ilmlar ular ustun edi edikan payg'ambarlar kelib gapirganda ular o'zlarining o'sha o'sha vaqtning zamonaviy ilmlariga suyanib qolishdi shunga holiqushib o'sha bilan o'zlarini o'zlari aldab qo'yishdi ular o'zlaricha ilmlar egallaganku o'sha vaqtda o'zlarini aqlli bilib payg'ambarlarni mazah qilishdi keyin esa ularni mazah qilgan narsa ularni tutdi qurshab oldi mana shu oyat karimada birinchidan oldinda ham qadimda ham din ilmi din da'vat ilmi payg'ambarlar orqali kelgan bo'lsa tajribiy ilmlar insonlar o'zi o'rgangani va bu ilmlarda qadimda ham insonlar o'ziga yarasha katta yutuqlarga erishganini bu oyatni ishorasi bor shu bilan birga oyat o'sha o'sha tajribiy o'rganilgan bilimlarni ham qur'on ilm deydi mana qur'onda ilm desa faqat oyat hadis fiqh usul fiqh emas qur'on hamma foydali bilimlarni ilm deydi mana o'zi ularni halokatiga olib borgan ilm ekan bu ularni ularni halokatiga sabab bo'ldi o'sha ilmiga suyanib ular hovliqdi keyin esa payg'ambarlarni mazah qildi va halok bo'ldi lekin baribir u ilm edi bugun esa bugun esa siz bilan biz mana shu oyatni aynan hayotiy tushunishimiz kerak tajribiy ilmlar tajribiy ilmlar bu insonlar koinotdan o'rgangan o'zlashtirgan ilmlar bu ham ollohning ilmi asli ollohning ikkita kitobi bor nozil qilgan kitobi bor koinot kitobi bor nozil qilgan kitobi bu vahiy vahiy bilan tushadi unda mana bu koinotdagi bor narsa yo'q bunda yo'g'ini nozil qiladi lekin koinotda bor narsani olloh nozil qilmaydi uni insonni o'zini o'rganishga qo'yib bergan lekin ishoralar bor hali fizikadan hali jurafiyadan hali undan hali bundan mo'jizalar kelib chiqyapti to'g'rimi ishoralar bor lekin maqsad qur'on matematikani fizikani o'rgatmoqchi emas u insonga aql bergan aql bor o'sha bilan o'zi o'rganadi uni u ollohning yoyib ya, qo'ygan kitobi bu nozil qilgan kitobi har ikkisini o'rganish ilm bo'ladi lekin ularni bir biriga zid qo'yish noto'g'ri bunga hovliqib koinotdagi ilmga hovli qib nozil qilingan ilmni rad etish halokat oxiratni xarof qiladi dunyoda ham halokat oxiratni ilmiga berilib dunyo ilmidan agar bexabar qolsa dunyo ishlari orqaga ketadi har ikkisini jamlash esa mo'minning xislati hisoblanadi endi haligi zamonaviy tajribiy ilmlarda ega ilmlarga ega bo'lgan kishilar allohni azobini ko'rganda aytishgan ekan billahi billahiada biz yolg'iz ollohga iymon keltirdik deyishgan ekan alloh aytadi bizni azobimizni ko'rgandan keyin endi ularga iymon foyda bermaydi gap shu bu iymon g'aybgaligi bilan qadrli bilasizmi qur'onni eng birinchi oyatlari nima baqarada mo'minlar taqvodorlar g'aybga iymon keltiradi nega shu bilan gap boshlanyapti chunki qur'onning qur'ondagi juda ko'p gap g'ayb u g'aybga iymon bo'lsa keyin iymon qadrli bo'ladi u ko'rgandan keyin hamma ishonadi undan keyin foydasi ham yo'q unda imtihon ham bo'lmaydi g'ayib olloh o'zini g'aybda tutgan yana oxiratni g'aybda qilib qo'ydi ba'zi bir aql idrok bilan topish kerak bo'lgan haqiqatlarni ko'rasiz lekin ruy rost u g'ayb narsalarni ko'rmaysiz kör, agar uni ko'rsangiz unda u imtihon bo'lmaydi unda hamma iymon keltiradi shuning uchun bizni azobimizni ko'rganda hamma iymon keltiradi qiyomatda hamma qiyomatga ishonadi kim ishonmaydi qiyomatga borganda hamma ishonadi lekin endi iymon foyda bermaydi chunki bu imtihon shu g'aybni hisobiga imtihon odamlar ba'zi odamlar bor shu g'aybsiz ro'y rost ko'rsam keyin ishonaman deydi u unda imtihon bo'lmaydi men realistman deydi men realistman men ko'rsam ishonaman deydi baraka ish ko'rganda ish emasiz real bo'ladi bir kun lekin foyda bermaydi unda iymon foyda bermaydi bu ollohning qonuniyati ekan qarang mana shu holat mana shunaqa ba'zi bir tajribiy ilmlarga mukkasidan ketib ollohni inkor qilib payg'ambarni inkor qilishga o'xshash holatlar keyin azobni ko'rganda iymon keltirish mana bu narsalar allohning qonuniyati ekan bo'larkan bashariyatda doim bo'larekan a bandalar ichida bizning qonuniyatimiz odatimiz shu endi oxiratda ana oqibatda kofirlar nima qiladi ziyon ko'rganlardan bo'lib qoladi